Hoppa, mana. Hop, mana. Hop, mana. Hop, bo'ldi. Demak, birinchi ishtirokchi aka, keling. Qani, oling. Oling ikkita, qani. Hop, qani. Bering, bering. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Hop. O'yinimizni tark etadi Hayotxon. Voy, sizmi, opa? Qarsak chopinglar, qarsak chopinglar. Qayerdan? Marg'ilondan chiqqan Hayotxon opa, mana siz ismingiz, ha? Hammasi to'g'ri. Demak, bizni homiyimiz, keling, Farg'ona ekan, taklif qilamiz sahnaga, ildiroz qarsak kutib olamiz. Farg'onada Manbob House uylarining rahbari Faxriddin Shodmonov akamizni taklif qilamiz. Farg'onaga xush kelibsiz. Shu marg'ilonlik yutgan opamizga televizorda o'ziz taqdim qilib qo'yasiz. Farg'ona aka, rahmat aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ikkinchi ishtirokchi. Qani, kim chiqadi? Qani? Siz o'zingiz qayerdan edingiz? Hop, Buvaydalik akamiz tortdi. Hop. O'yinimiz tark etadi Sherzodbek. Kim Sherzodbek? Kim? Sizmi, aka? To'g'ri, mana. Sherzodbek yozilgan, bo'ldi. Gap so'z yo'q. Kelinglar. Televizor beringlar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz, aka. iPhone berib yubormoqchimisiz? Qani, gapiringchi. Assalomu alaykum, andijonliklar, yaxshimisizlar? Ertaga, aka, Andijon ko'chalarida aylanib, shu 17 Pro Max telefonini g'olibini topamiz, aka. Uchko'prik tumanidagi akamizga sovg'a sifatida Sherzod akamizga beramiz. Rahmat, aka, Sherzod aka. Demak, 3 ta qoldi. Keyingi ishtirokchi. Keling endi, aka, siz. Hech tortingiz kelmadi, aka. Bering uni. Qani, bismillah. Qo'shtepalik akamiz, Qo'shtepalik. Qo'shtepaliklar bormi? Ismingiz nima edi? Muhammad. O'zini chiqaradi akamiz. Hozir tortadi, kim ismi chiqsa televizor yutadi, ichida ismi qolgan Spark yutib ketadi. Hayajonli daqiqalarda qaranglar. Hop, demak, hozir Spark yutolmaydi, lekin televizor yutib oladi. Abdullajon! Aka, o'zingiz ismingiz? Mana, bering, bering, mana. Bezit akamiz rayon мороженое, muzqaymoqlar sotadigan o'zimiz Andijonda shu homiylarimizdan rayondan televizor sizga, aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Madinaxon ismingiz? Madinaxon opamiz Qo'qondan Spark yutdi. Woo! Opa, tabriklayman, salomat bo'ling. Mayli, qizga o'ynayversin. Ha. Farg'onada bittagina.